Hazır olup geledi. Kanı ol. Allahu akbar. Ana. Buna kal, buna kal, buna kal. Allahu akbar. Allahu akbar. Aka namoz o'qiyapti. Balki kerak emasdir. Bunaqalarni ko'pini ko'rganman. Namoz ham o'qiydi. Kerak bo'lsa, ek qo'yur. Ol. Ma. Assalomu alaykum va rahmatulloh. Assalomu alaykum va rahmatulloh. Tinchlik bo'lsin. Allohumma assalomu alaykum. Jab yo'g'i g'alati bo'ldi-yu. G'alati emas, hammasi joyida. Qani, oldik. Assalomu alaykum. Qani aka. O'zingiz bitta chiroyli qilib to'st ayting. To'st? Ha. Mayli uka. To'st bo'lsa to'stda. Robbim Alloh. Qiblam Ka'ba. Dinim Islom. Kitobim Qur'on. Payg'ambarim Muhammad Mustafa sallallohu alayhi vasallam. Tilimda oyati kalom. La ilaha illalloh. Muhammadur Rasululloh. 18 ming olamni yaratgan Alloh, turg'azib qo'yibdi yerni Alloh. Bo'y so'ndirib unga quyosh, oy va havoni go'zal qilib yaratdi odam atoni. So'ng buyurdi farishtalarga: "Sajda qilinglar", deya odam atoga. Farishtalar sajda qildilar, ammo Azozil, Azozil ketdi riyoga. "Meni yaratding", dedi olov nuridan. "Insonni esa loy balchiq tubidan olim bo'lib dars berdim farishtalarga. Endi sajda qilayman odam atoga." Azozildan ranjigan Parvardigor olam berdi unga qo'pol qilib shayton degan nom. Bosildi Azozilga la'natli tamg'a. Bir umr jannatdan bo'ldi badarg'a. Shunda ham insonga qilmasdan ta'zim so'rardi Allohdan faqat bir izn: "Bandang tufayli shayton bo'libman, endi bir umr unga bo'layin dushman. Urab olay bandangni to'rt tomonini, yemirib asta-sekin qalb iymonini, yuraman uning yurak qonida, ko'ramiz yurarmikin sening yoki mening yo'limda. Insonga aql berdi yaratgan Xudo, evaziga hech narsa so'ramay, hatto muqaddas kitoblar orqali yo'lin ko'rsatib, tanla dedi haq yoki shayton yo'lin aql ishlatib. Shu bois odamga qasd bo'lib shayton qurdi inson ichida o'ziga makon. Odam atodan momo havo paydo bo'lgandan keyin ulardan zurriyotlar tarqala boshladi sekin. Odamlarda qolmadi zarracha vijdon, unutib Xudoni qoraydi iymon. Na uyat qoldi, na sharmu hayo, erkaklarda oru ayolda vafo. Bir o'rinda ikkovlon yotib benikoh, bundan ham og'irroq bo'lurmi gunoh? Shunda ham qarang mehribon Alloh qutqarib jaholatdan bandalarin, elchi qilib yubordi payg'ambarlarin. Odam atodan to hozirga qadar o'tdi 124 ming payg'ambar. Ulardan Muso, Iso, xullas kalom, oxirgisi Muhammad alayhissalom. Rasulimiz payg'ambar bo'lmasdan hali Xiro g'origa bordilar ibodat qilgani. Shu vaqt Alloh farishtasi Jabroil kelib, "Sizni Alloh sayladi", dedi payg'ambar qilib. "Nur bo'lib yoritgaysiz debon hayotni", qalblarga jo qildi ushbu oyatni. "Iqro, bismi robbikal lazi xalaqo", o'qi. "Seni yaratgan Robbingning nomi bilan", o'qi. Quvonchdan muborak ko'zlari yoshlandi. Shukundan islomga da'vat boshlandi. Rasululloh da'vatda mahkam bo'ldilar. Ummatim deb jonlarini fido etdilar. Hazrati Abu Bakr, Umar, Usmon, Ali roziyallohu anhumolar chin ummat bo'lay deb alayhissalomga sahobalar yo'l oldilar butun olamga. Sahobalar och yurdilar. Hamda yalang'och,
مجنونی صفتده اسکن ساقال ساچ ایتلر های انسان آچ گزین آچ جنت که انتلگین سین دوزختن قاچ توانلر تیشلده یل عذابدن انسانی سقلگل دیب گر عذابدن قهرتان کشلردن یاز آفتابدن امید قلب الله نین سوابدن ضرورت بولدی کم بولدلر شهید uylariga qaytmoqlik bo'lmadi nasib mujohid bo'ldilar olamni kezib Alloh rahmat qilsin jannat qilib bizchi yo'ldan adashdik sarobga boqib kofirlarga ergashdik aroqni ichib islomga qarshi jang qilib essiz shuncha yil kofirlarga xizmat qilibmiz ajib zamonlar bo'ldi aka ukasin ko'zini o'ysa جیگر جیگرن ایمه سویسا مسلم مسلم لگن اونو تب قویسا قیامت با قابت خدا حقلسا کم بغل بیشار آشلیکتن اولسه یو بایلر پل ساچش بلن آواره بولسا کافرلر اولگنلرین یخشی دیب کلسا خدا اروب قویگنه کن بزلر درسا شیطان نی یولدن اسرسن خدا اسلام و ایماندن قلمستن جدا باریکن الله تعالی حقیقی شیدا فرزلرن وقت ده کچکتر می قلیلی گدا الله حرام قلگن نرسلردن اوزنو دیگلیک الله حلال دیگن نرسلر برگه بولیلیک قرآن کرمنین الهی کتابمزنین مائده سورسی ده 90-91 آیتلرده Allah haram kılgın. Allah haram kılgın dersene. İçmeyler ülkelerim. Mine dostum şirakı. Mayrı sağ olaylarım.